1964-yili bahar oylarining bir kechasi Nyu-Yorkda yashaydigan Kedi Genovese ishdan tushib uyga qaytayotdi. Qavoqxonada ishlaydiganlik uchun yarim kechada qaytish uning uchun bir odatga aylangan edi. Ammo bugun yo'lda bir shumliqni sezgandek bo'ldi. Birisining keyinda agishib kelayotganligini his qilib yugurishga boshladi. Yaqinda yerda soqchi idarasining bog'liq esi keldi-yu, ammo kechikkan edi. Arkada agishib kelgan odam uni tutib oldi va bir necha pichoq qildi. Kirining chaqirgan ovozi mahaldagilarni uyg'otdi. Uydagi chiroqlar bir-biriga ulashib yiqildi. Hatto biri derazadan vaqirdi va ovozni anglagan qotil darhol mukinib oldi. Oradan bir qancha minut o'tgan bo'lsa-mu, boshqa tevish bo'lmagandan keyin qotil Kirining yoniga qaytib keldi. U texjan talishayotgan edi. Qotil uning sumkasidagi pulni oldi va yana bir necha pichoq urgandan keyin ketib qoldi. Butun jarayonga 35 minut ketgan edi. Soat 3dan 50 o'tganda soqchilar tunji delo ma'lumotini topshirib oldi va ularning naq maydonga kelishiga faqat 3 minutlik ketgan edi. Ammo bu vaqtda Kiri allburun 17 pichoq bilan jon uzgan edi. Bu vaqa 1964-yili Amerikada yuz bergan minglagan qotillik delolarining orasidagi faqat biri edi. Ammo bu psixologiya va jamiyatshunoslik sohasida eng diqqat tortgan bir delo bo'lib qoldi. Shu kechada jami 38 odam deloga shohid bo'lgan bo'lsa-mu, ammo hech kim vaqtida soqchiga ma'lum qilmagan edi. Bu ahvol Nyu-York vaqti gazetida e'lon qilingandan keyin shuncha ko'p kishining nimish qo'l qo'shtirib qarab turganligi hammalar qiziqadigan bir savol bo'lib qoldi. Bu vaqtda nurg'un farazlar yurgizildi. Oxirida Nyu-York universiteti professorlari mundaq bir qiyosni o'tirib qo'ydi. Ciddi bir ahvol yuz berganda va naq maydonda ko'plagan kishilar bo'lganda, ularning orasidagi birisining ko'krakka erib chiqish nisbati o'z yolg'iz vaqtiga qaraganda tuvan bo'ldi. Odam soni qancha ko'p bo'lgan sari yordamning kechikishimi shuncha og'ir bo'ldi. Chunki naq maydonda ko'p kishining bo'lishi ularga tushgan mas'uliyatning tuvanlishiga sababchi bo'ldi. Bu qiyosni o'ttirib qo'ygandan keyin professorlar ko'plagan tajribalar bilan buning to'g'ri ekanligini isbotlab chiqqan. Bir odamning yolg'iz vaqtida boshqalarga yordam qilish nisbati 85% bo'lgan bo'lsa, to'pning ichida bo'lganda bu nisbat faqat 31% kuchib qolgan. Bu ahvol tomoshabin effekti yoki mas'uliyatning tarqatilishi deb atalgan. Tomoshabin effekti axloq yoki odamiylikning kamligidan bo'lgan emas. Bu faqat bir tabiiy inqos. Amaliyotda insonlarda boshqalarga yordam qilish tabiati bor. Ammo xatarni mo'ljallayolmaslik yoki men qilmasammi yordamga boshqalar bog'u degan o'y tomoshabin effektining sababi bo'lib qoldi. Undaqda shundaq jiddiy paytlarda qanday qilib unumli holda yordamga erishgili bo'ldi? Birinchidan, ahvolning xatarli ekanligini atrofdagilarga aniq bildirish kerak. Ko'pincha ahvollarda kishilarning yordamga kelmasligining sababi ahvolning qanchalik jiddiyligini taxmin qilolmaganligidan bo'ldi. Shunga xatar ichida qolganda cho'qim uni eng diqqat tortadigan so'zlar bilan ifodalash kerak. Ikkinchidan, atrofdagi kishilardan birini ko'zitib turib, undan yordam so'rash kerak. Bu orqali mas'uliyatni bir kishining ustiga markazlashtirgili bo'ldi. Bir yordam qilishni boshlagan amon boshqalarni yordamga ergishadi. Uchinchidan, yordam qiluvchiga uning ko'zini qo'rqitadigan talabni qo'ymaslik kerak. Uningdan so'ragan ishlar oddiy ham uning bexatarligiga tahdid bo'lmagan konkret ishlar bo'lsa bo'ldi. Masalan, doktorga telefon qilsangiz yoki soqchi chaqirsangiz degandek shaklda yordam so'rash unumni oshirdi. Kunimizda tomoshabin effektining pozitiv ta'sirini tuvaltish uchun uningga bo'lgan tushunchani oshirish va maxsus mashqlarning ilib berilishi kerakligi o'ttirib qo'yilmoqda. Ba'zi maktablarda buning uchun maxsus darslar o'rinlashtirilmoqda. Bu videomu sizning tomoshabin effektini tushunishingizga va agar bir kuni birining yordamga muhtojligini ko'rganingizda atrofingizdagilarning ta'siriga uchirmasdan uningga yordam berishingizga yoki siz yordamga ehtiyojli bo'lganda sizga vaqtida yordam qilni uzadigan birisining chiqishiga foydali bo'lib qolsin.